а может показать это? Да. И они... Возьми, подержать. Пошло вас берили, а? Можешь подержать? Три секунды. Можешь подержать? А, да, телефон подержать. Juda ham yaxshi vaqtida keldik. Juda qiziqarli bir intervyular bo'ldi. Botir aka, Nargizaxon, rahmat. Munojatxon. Mana shu ko'rsatuvda siz bilan bilmadim qaysi jamoada raqib yoki birgamiz. Bilamizmi? Yo'g'i? Shunaqami? Nimalarni his qilyapsiz mana shu ajoyib sehrli ko'rsatuvga chiqishdan oldin? Juda ham xursandman. Eng muhimi bayramda bayramona hammani bugun kayfiyati bayramona. Bugun studiyamiz ham boshqacha, ishtirokchilar ham hamma boshqacha sehrli bo'lib yuribmiz. Shuning uchun men juda ham baxtliman. Bilasizmi, men juda ham yaqin qadrdonlarni ko'rdim bugun. Sizni, mana Munojatxonni, Nargizaxonni, Iso akam, mana Aziz ukamiz, Talat, Mamirjon. Zo'r insonlar yig'ildi-da, bilmayman. Bugun menimcha boshlovchilar qiynaladi, Otabek aka. Sababi bunaqa ko'rsatuv bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Bugun ko'rsatuvni nomini o'zgartirsak bo'lar ekan. O'zimizning yigitlarimiz Jdi menya. Anchadan beri ko'rmaganlarim, qadrdonlarimni bu yerda bugun men uchratdim. Bo'lishi mumkin. Endi balkim endi Didor Shirin deb qo'ysa bo'ladi yoki Mehr ko'zdi. Yo'q, u ham bo'lmaydi. Nima qo'ysa bo'ladi, gapiring. Biz kelganimiz uchun Otabek ham Amerikadan kelib bizdan chiroyli. Qadrli do'stlar, faqat mana shu biz uchun keldilar. Biz uchun. Otabek mahkam faqat biz uchun keldilar. To'ppa to'g'ri. Doim mahkam bo'lib yuring. Rahmat Botir aka, rahmat Munojatxon, Nargizaxon rahmat va Mamurjon aka. Nima deyishim kerak? Xohlagan. Xohlaganimmi? Почти xohlagan. Xohlaganlarimmi? Men yangi yilda juda ko'p narsani xohlayman. O'zimizni. Ayniqsa shu ko'rsatuvda chiqishi. Ana shu ko'rsatuvda chiqishni xohlaganim uchun bugun shu orzularimdan bittasiga erishdim. Bu o'zimiz yigitlar ko'rsatuvda ko'rishguncha. Qolaversa Otabek TV, Mr. Otabek TV kanalida ham chiqish bu qanaqadir baxt. Albatta, albatta. Hozir ko'pchilik mana pul berib ham chiqa olmayapti Otabek TV da. Boshqa kanallarda pul berib chiqsa bo'ladi, lekin Otabek TV da pul berib, ana ayniqsa prime time payt, to'g'rimi? To'g'rimi? To'g'ri Munoj gapir. Munoj, Munoj. Juda ham to'g'ri. Mana Isoqa olmaydi deb qolgan. Klik, klik orqali jo'natinglar. Mana Isoqa like bosinglar, klik bosinglar. Nimani pashpat peshiklar bossinglar bo'ldi. Bosinglar boshlaymiz. Gazni bosinglar. Gazni bosib yuringlar haqiqatdan. Uxlab qolmanglar. To'g'ri? Shaxsan Otabek TV uchun mana Isoqa Otabek TV. Otabek TV uchun har doim otash. Malades. Menimcha bitta like o'rgilib ketsa yaxshi bo'lardi. O'rga kelamiz bo'lar, o'lashib sog'alar. Bayram qilamiz endi, chik-chiki bum, chik-chiki bum. Dasturxondan nozik ne'matlar, har xil taomlar, shirinliklar, ajoyib ne'matlar. Like bo'lmasa bu video o'rtoqlar, salomat bo'linglar, biz esa davom ettiramiz.